assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar mening huquqim ko'rsatuvi qonunchilikdagi yangiliklar va aholi tomonidan kelib tushayotgan savollarga javob berishda davom etadi bu galgi mavzumiz yanada qiziqarli aholi bandligi to'g'risidagi o'zbekiston respublikasi qonuni to'g'risida xo'sh ushbu qonunda qanday yangiliklar bor biz bugun ushbu qonundagi yangiliklar haqida ma'lumot olish maqsadida studiyamizga yunusobod tumani adliya bo'limi bosh maslahatchisi iroda xayrullayevani taklif etganmiz iroda opa xush kelibsiz rahmat iroda opa sizga savolimiz quyidagicha aholi bandligi to'g'risidagi yangi tahrirdagi qonun bilan aholi bandligini ta'minlash sohasida qanday yangiliklar kiritildi va uning avvalgi qonundan farqli jihatlari nimalardan iborat o'zbekiston uh, respublikasining aholi bandligi to'g'risidagi yangi tahrirdagi qonuni ikki ming yigirmanchi yil yigirmanchi oktyabrda qabul qilingan bo'lib ushbu qonunning avvalgi qonundan farqli jihatlari hamda ushbu qonun bilan kiritilayotgan yangiliklar uh, bir muncha uh, ko'proq ushbu uh, yangi tahrirdagi qonunimiz o'n uh, to'qqiz bob bir yuz yigirma uch moddadan iborat bo'lib ushbu yangi qonunda ko'plab yangiliklar belgilangan 1998 yilda qabul qilingan eski tahrirdagi aholini ish bilan ta'minlash to'g'risidagi qonun o'ttiz moddadan iborat bo'lib ushbu qonun hozirgi mehnat munosabatlari talablariga to'liq javob bermas edi ushbu qonun aholi bandligini ta'minlash bilan bog'liq munosabatlar faqatgina aholini ish bilan ta'minlash to'g'risidagi qonun bilan emas balki bir nechta qonun osti hujjatlar bilan ham tartibga solinar edi hozirda amalga kiritilgan yangi tahrirdagi aholi bandligi to'g'risidagi qonun zamon talablaridan kelib chiqib xorijiy davlatlar tajribasini o'rgangan holda aholi bandligini ta'minlash bilan bog'liq munosabatlarni to'laqonli qamrab olgan holda ushbu munosabatlarni tartibga soladi hamda ushbu qonun to'g'ridan to'g'ri amal qilishi ham bu qonunni ustuvor jihatlaridan biri hisoblanadi bu qonunni ishlab chiqishda prezidentimizning o'n ikkita farmon hamda qarorlari shuningdek vazirlar mahkamasining bandlik munosabatlarini tartibga solishga qaratilgan qirq to'rtta me'yoriy hujjatlari ham kiritilgan bo'lib ushbu qonun to'g'ridan to'g'ri amalga kiritilishi belgilandi bundan tashqari yangi tahrirdagi qonun bilan bandlikni rag'batlantirish tadbirkorlikni rivojlantirish maqsadida davlatimiz tomonidan moliyaviy ko'maklar berilishi ham belgilab qo'yilgan ushbu moliyaviy ko'maklar sifatida subsidiya grantlar kredit liniyalarini ham aytib o'tishimiz mumkin bundan tashqari qonun uh, bilan birgalikda o'sha ishsizlik nafaqasi avvalgi tahrirdagi qonunimiz bilan ishsizlik nafaqasi eng kam oylik ish haqidan kelib chiqib belgilangan bo'lsa bu yangi tahrirdagi qonun mehnatga haq to'lashning eng kam miqdoridan kelib chiqib belgilanadigan bo'ldi sizga navbatdagi savolim quyidagicha aholi bandligini ta'minlash sohasidagi davlat boshqaruvining asosiy yo'nalishlari nimalardan iborat aytib o'tish joizki davlatimiz boshqaruv siyosatining asosiy yo'nalishlaridan biri bu aholimizni bandligini ta'minlash hisoblanadi hamda ushbu qonun bilan davlat boshqaruv siyosatining aholi bandligini ta'minlashdagi asosiy yo'nalishlari ko'rsatib o'tilgan bu yo'nalishlar sifatida aytib o'tmoqchimanki aholi bandligi to'g'risidagi yangi tahrirdagi qonun o'zbekiston respublikasi fuqarolari chet el fuqarolari hamda fuqaroligi bo'lmagan shaxslarga nisbatan tadbiq etiladi demak hozirgi kun umuman uh, aholi uh, bandligini ta'minlash uh, sohasida yagona tizimlashtirilgan uh, yagona milliy uh, mehnat dasturiy kompleksi ishlab chiqarilgan bo'lib ushbu kompleksda demak mehnat bozorining joriy ahvoli mehnat uh, resurslari balansi hamda mavjud bo'sh ish o'rinlari ko'rsatiladi bundan tashqari xodimning uh, o'zining ish faoliyati bilan bog'liq ish tarixi uh, hamda ish joyidagi xodimlarning ishi hamda ularni sifatiga uh, doir uh, ma'lumotlarni o'zida aks ettiradigan tizim ishlab chiqilgan shu o'rinda davlat boshqaruvining asosiy uh, yo'nalishi sifatida uh, aholimizni bandligini ta'minlash hisoblanadi bunda asosiy yo'nalishlardan biri bu aholini bandligini ta'minlash aholini uh, ishiz himoya qilish hamda ularga moliyaviy ko'mak berish bunda moliyaviy ko'mak berish ya'ni o'sha ishsizlik nafaqalarini to'lash bundan tashqari ishsiz shaxslarga nafaqat nafaqalar to'lash bilan bog'liq balki ularni kasbga tayyorlash qayta tayyorlash kabi bepul o'qitish markazlarida o'qitish orqali o'sha xarajatlarni qoplash o'zbekiston respublikasini chet elda ishlayotgan fuqarolari huquqlarini himoya qilish hamda ularni ish bilan ta'minlash bundan tashqari aholini ehtiyojmand toifadagi shaxslarini eng kam ish o'rinlari hisobidan ishga joylashtirish choralarini ko'rish hisoblanadi yangi tahrirdagi qonun bilan bandlikni rag'batlantirish va tadbirkorlikni rivojlantirish sohasida davlat tomonidan moliyaviy ko'maklar jumladan subsidiya grantlar ajratish nazarda tutilgan ushbu to'g'risida ham qisqacha ma'lumot berib o'tsangiz savolingiz uchun rahmat albatta yangi tahrirdagi qonunni o'zini ustuvor jihatdan biri bu yangilik sifatida ushbu qonunga bandlikni rag'batlantirish tadbirkorlikni rivojlantirish uchun davlatimiz tomonidan qo'shimcha moliyaviy ko'maklar berilishi ya'ni bunda uch xil turdagi moliyaviy ko'mak subsidiya grant kredit liniyalari ajratish belgilab qo'yilganligi bu muhim ahamiyat kasb etadi shu o'rinda ularni har biriga alohida to'xtalib o'tadigan bo'lsak demak subsidiyaga to'xtalib o'tiladigan bo'lsak subsidiya bu bandlikni rag'batlantirish tadbirkorlikni rivojlantirish uchun bandlikni rivojlantirish jamg'armasi hisobidan ajratiladigan moliyaviy ko'mak bo'lib bu quyidagi yo'nalishlarda yo'naltirilgan bunda mahalliy mehnat organlari yo'llanmasi bilan yuborilgan shaxslarni ish beruvchi tashkilotlar tomonidan qabul qilib olish hamda ularni kasbga qayta tayyorlashga yo'naltirish bilan bog'liq xarajatlarni qoplashga shuningdek aholini ehtiyojmand toifasiga kiruvchi shaxslarni eng kam ish o'rni soni hisobidan ortiqcha miqdorda olgan tashkilotlarga aholini eng kam ish o'rinlari hisobidan ortiqcha miqdorda qabul qilgan ish beruvchilarni rag'batlantirish uchun bundan tashqari birinchi marta ish boshlayotgan tadbirkorlik bilan shug'ullanishni xohlayotgan shaxslarni kasbga qayta tayyorlashga o'qitish uh, bilan bog'liq xarajatlarni qoplash shuningdek dehqon xo'jaliklari fermer xo'jaliklari a'zolari tomorqa yer uchastkalari egalarini sabzavotchilik dehqonchilik bog'dorchilik uzumchilik asalarchilik bilan bog'liq faoliyat yo'nalishlari bo'yicha o'qitish uh, bilan bog'liq xarajatlarni qoplashga yo'naltiriladi shuningdek moliyaviy ko'mak sifatida kredit liniyalari haqida ham to'xtalib o'tmoqchiman kredit liniyalari bu aynan o'sha tadbirkorlikni rivojlantirish va ushbu yo'l orqali aholi bandligini ta'minlash maqsadida bandlikka ko'maklashish jamg'armasi tomonidan ajratiladigan ya'ni o'sha banklarning balansiga o'tkazib berilar ekan hamda o'sha tadbirkorlikni rivojlantirish maqsadida kreditlash uchun yo'naltiriladigan moliyaviy mablag' hisoblanadi ushbu kredit liniyalari o'sha tijorat banklari tomonidan yangi ish o'rinlarini tashkil etish bilan bog'liq loyihalarni moliyalashtirish uchun ajratiladi iroda opa shuningdek ushbu qonunda o'z o'zini band etgan shaxslar tushunchasi ham kiritilgan bunday maqomni olish qanday amalga oshiriladi va o'zini band qilgan shaxslarga amaldagi amaldaiqonunchilikka ko'ra qanday imtiyozlar belgilangan aytib o'tish joizki avvalgi tahrirda qabul qilingan qonunimizda o'z o'zini band qilgan shaxslar tushunchasi umuman mavjud emas edi bu yangi tahrirdagi qonunni demak muhim ahamiyat kasb etadigan jihatni ham o'zini o'zi band qilgan shaxslar tushunchasi ularga maqomni olish tartibi ularga beriladigan imtiyozlarga alohida bir to'xtalib o'tilganligi uh, ham muhim ahamiyat kasb etadi de. demak o'zini o'zi band qilgan shaxslar uh, tushunchasiga to'xtalib o'tadigan bo'lsak uh, ular yakka tartibdagi tadbirkor sifatida ro'yxatdan o'tmagan mustaqil ravishda o'zini ish bilan ta'minlayotgan e, ish haqqi olishga e, qaratilgan faoliyat bilan shug'ullanadigan o'zini o'zi band qilish faoliyati e, turlarida belgilangan o'sha faoliyat bilan shug'ullanayotgan shaxslar hisoblanadi hozirgi kunda o'zini o'zi band qilgan shaxslar oltmish yetti xil e, turdagi faoliyat bilan shug'ullanish mumkinligi ge belgilangan e, va kelgusida ham ushbu faoliyat turlari kengaytirilishi kutilmoqda o'zini o'zi band qilgan shaxs maqomini olish uchun ushbu maqomni olish istagini bildirgan shaxslar tomonidan elektron tartibda ya'ni soliq to'lovchini o'zini shaxsiy kabineti orqali xabardor qilish yo'li orqali amalga oshiriladi ushbu maqomni berish quyidagi hollarda to'xtatiladi qachonki ushbu shaxslar tomonidan yollanma mehnat jalb qilinsa yoki ish beruvchilarga ega bo'lganda maqom uh, to'xtatilishi belgilab qo'yilgan demak o'zini <imitabi> o'zi band qilgan shaxslarga berilayotgan imtiyozlarga to'xtaladigan bo'lsak imtiyozlar sifatida ularni o'zini o'zi band qilish natijasida muayyan faoliyat turlari bilan shug'ullanganliklari kelgusida ularni ish stajlari inobatga olinishlariga asos bo'ladi hamda buning uchun ular tomonidan demak bazaviy hisoblash miqdorini ellik foizi miqdorida ijtimoiy soliqlar to'lanadi hamda ushbu soliqlar to'g'ridan to'g'ri pensiya jamg'armasiga yo'naltiriladi va bu esa kelgusida ular tomonidan ish staji hisoblanishiga hamda pensiya olish huquqini beradi iroda opa yana ushbu qonunda qanday yangiliklar bor ushbu qonundagi yangiliklar sifatida uh, ishsizlik nafaqasi miqdoridagi o'zgarishlarni aytib o'tishimiz mumkin uh, demak ishsizlik nafaqasi ishsiz deb e'tirof etilgan shaxslarga uh, uh, 12 oylik uh, davr mobaynida 26 hafta davomida to'lanadi demak oxirgi uh, 12 oylik davr uh, ichida o'zini ish faoliyati ish haqidan mahrum bo'lgan shaxslarga uh, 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 mehnatga haq to'lashning uh, eng kam miqdorining ellik foizi miqdorida ishsizlik nafaqasi to'lanadi undan tashqari o'sha oxirgi bir yil davomida uzoq muddatli tanaffusdan so'ng ya'ni bunda bir yildan ortiq bo'lgan muddatda o'zini ish haqidan ish faoliyatidan mahrum bo'lgan shaxslarga esa mehnatga haq to'lashni eng kam miqdorining bir barovar miqdorida nafaqalar to'lanishi belgilangan hamda qo'shimcha ravishda umuman ishlamagan birinchi marta ishga kirayotgan shaxslarga esa ushbu miqdor yetmish besh foiz miqdorida to'lanishi belgilab qo'yildi qo'shimcha sifatida shu o'rinda aytib o'tmoqchiman davlatimiz boshqaruvi siyosatini asosiy yo'nalishlari bu aholini ehtiyojmand toifalarni ish bilan ta'minlash ya'ni bunda eng kam ish o'rinlari hisobidan ish bilan ta'minlash hisoblanadi demak bunda aholini ehtiyojmand toifalariga kimlar kiradi bunda o'sha o'n to'rt yoshga to'lmagan o'sha voyaga yetmagan nogironligi bo'lgan farzandlari bo'lgan yolg'iz ota yoki ona yoki ko'p bolali ota va onalarga bundan tashqari o'sha umumiy o'rta ta'lim muassasalari texnikumlar kasbxonar hunar kollejlarini bitirgan hamda ish bilan ta'minlangan yoshlar mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilari nogironligi bo'lgan shaxslar pensiya oldi yoshdagi shaxslar hamda o'zbekiston respublikasi qurolli kuchlaridagi favqulodda vaziyatlar vazirligi mudofaa vazirligining muddatli harbiy xizmatdan ozod e, etilgan harbiy xizmatchilari hamda boshqalar aholini ehtiyojmand toifalari sifatida qaraladi ushbu aholini ehtiyojmand toifalarini ish bilan ta'minlash demak tashkilotni xodimlarini o'rtacha soni yigirma nafardan ortiq bo'lgan tashkilotlarga nisbatan belgilanadi bunda aholini ehtiyojmand toifalarini eng kam ish o'rinlari hisobidan ishga joylashtirish yuzasidan tuman hokimini qarorlari qabul qilinadi qarorga asos sifatida mahalliy mehnat organlari tomonidan shakllantirilgan tashkilotlar tomonidan beriladigan bo'sh ish o'rinlari to'g'risidagi ma'lumotlar asosi hisoblanadi ushbu ma'lumotlar har bitta 'sha tashkilot ya'ni yigirma nafardan ortiq xodimi bo'lgan tashkilotlar tomonidan kelgusi yil uchun birinchi sentyabrdan kechiktirma bergan ma'lumotlar sifatida shakllantiriladi bunda aholining ehtiyojmand qismlar ish o'rinlari xodimlarning o'rtacha soni o'n foizdan oshib ketmasligi nogironlar uchun esa uch foizdan oshib ketmasligi belgilab qo'yiladi rahmat piroda opa bugungi studiyamizga tashrifingiz va bildirgan fikr mulohazalaringiz uchun albatta ushbu yangi tahrirda qabul qilingan aholi bandligi to'g'risidagi qonun eng avvalo xalq manfaati uchun xizmat qiladi aziz tomoshabinlar, bugun ko'rsatuvimiz yakunlaymiz xayr omon bo'linglar